Andijon mebel markazi obunachilari ko'rib turgan mexanizmli ugalogimiz razmerlari 4 metr joyga zo'r tushadi. Komplektida ikkita tumbasi bilan stoli bo'ladi. Materiallari moshi teddi materialda bo'lgan, ko'rishinglar mumkin. Buni materiallarini rangini tanlab olasizlar. Andijon shahar ichi yetkazib berishimiz bepul. Narxiga keladigan bo'lsa 7 million 800 ming so'mdan bemalol xarid qilishinglar mumkin. Andijon mebel markazi obunachilari ko'rib turgan mexanizmli ugalogimiz razmerlari 4 metr joyga zo'r tushadi. Komplektida ikkita tumbasi bilan stoli bo'ladi. Materiallari moshi teddi materialda bo'lgan, ko'rishinglar mumkin. Buni materiallarini rangini tanlab olasizlar. Andijon shahar ichi yetkazib berishimiz bepul. Narxiga keladigan bo'lsa 7 million 800 ming so'mdan bemalol xarid qilishinglar mumkin.